Oramizda shunday odamlar borki, ularni odam deyishga ham uyalasan kishi. Ularning qilmishini eshitib yoki qo'rqib, o'zga sayyoraliklar bo'lsa, ular oldida yerlikman deyishga orham qilasan. Turfa olam, hozirgi videoroligini sizning maktublaringizga asosan tayyorlashga qaror qildi. Bu mavzu uchun uzoq izlanganimizni bildirgan holda odamxo'rlar deya nomlangan va bo'lib o'tgan voqealarga asoslangan mavzuni boshlaymiz. Darangel Vargas, bu odam agar uni odam deyish mumkin bo'lsa, hozir ham hayot. Biz bilan bir havodan nafas olyapti. Ammo u o'z zamondoshlaridan o'nlab insonlarni yegan. Ha, inson go'shtini iste'mol qilgan. Endi faktlar. Psixologlarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, odamxo'rlik yoshligidan yolg'izlikni yoqtiradigan, aniqroq aytganda odamlarni yomon ko'radigan bolalikdan boshlanar ekan. Bu fe'l-atvor o'z vaqtida, ya'ni o'tish davrida qolib ketmasa, borib-borib qotillik yoki eng tuban kimsalarning qilmishi odamxo'rlikka ham borib yetar ekan. Qahramonimiz bu gapni aytganimiz uchun koyimasiz degan umiddamiz. Odamxo'rimiz 1957-yilda Venesuelada San Cristobal shahrida tavallud topgan va shu yerdan deyarli hech qayerga chiqmay voyaga yetgan. 1995-yildan u odam go'shtini iste'mol qilish borasida o'z faoliyatini boshlagan. Xuddi shu yili uning yashash manziliga yaqin hududda San Cristobal shahri politsiyasi bedarak yo'qolgan odamlarga tegishli bo'lgan odam suyaklarini topadi. Biroq hech kim undan shubha qilmaydi. 1999-yil esa bu hol yana takrorlanadi. Kimki San Cristobaldan bedarak ketsa, unga tegishli bo'lgan nimadir Jose Darangel Vargas uyi yaqinidan topiladi. Bu safar, ya'ni 1999-yil, politsiya shu yaqin o'rtadagi hamma uyni ko'zdan kechirishga qaror qildi. Bu esa odamxo'r Vargasning uyidan 10 ta inson bosh suyagi va yana ko'plab odam suyaklarini topilishi bilan yakunlandi. Uning bu uyda qanday yashaganini so'ragan politsiyaga odamxo'r Vargas shunday javob beradi. Men ularni faqat eng yaxshi joyini yedim. Kasallanish mumkin bo'lgan joylarni yoqib yubordim. Bu kimsaning harakatlariga ortiqcha izoh shart emas bizningcha. U qurbonlarni asosan yolg'iz yurgan erkak kishilar orasidan tanlagan. Hozirgi kunda sud qarori asosida Darangel Vargas Venesueladagi markaziy ruhiy kasalliklar shifoxonasida hayot kechirmoqda. Agar buni hayot deyish mumkin bo'lsa. Kevin Ray Underwood, Amerika Qo'shma Shtatlarining Oklahoma shtatida oziq-ovqat do'konida ishchi bo'lib ishlagan bu yigit 1979-yilda shu shtatda tug'ilgan. U shtatdagi ko'p qavatli uylardan birida yashagan. 2006-yil Kevin Ray 10 yoshli qo'shnisi Jamie Rose Bolinni o'limida ayblanib qamoqqa olingan. Biroq bu oddiy qotillik emas. Politsiya qizaloq yo'qolgandan keyin qo'shnilardan uni ko'rganlar bormi savoliga javob olish uchun barchani eshigini qoqib so'roq qiladi. Kevinning eshigida qo'ng'iroq chalinishi bilan odamxo'r Ray eshikni ochib, "Kelinglar, u shu yerda, paketning ichida" deya javob bergan. Kevin qizaloqni vahshiylarcha o'ldirib, keyin yeganligini uyida politsiyaga aytib bergan. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, odamxo'r Ray doimiy ravishda ruhiy kasallar qabul qiladigan depressiya, ya'ni tushkunlikka qarshi dori qabul qilar ekan. Bu esa uning birinchi va oxirgi harakati hisoblanib, hozirgi kunda u Oklahoma shtati sudi tomonidan o'lim jazosiga hukm etilgan. Kevin Ray qamoqxonadan har kuni kechirishlarini so'rab yozgan murojaatnomalariga sud hay'ati faqat rad javobini berib kelmoqda. Robert John Maudsley, bu nom Angliya tarixiga kichik bir dog' sifatida yozilsa ajabmas. Sir Robert John Maudsley uni Angliyadagi jinnixonalarda shunday atashgan. 1953-yilda Liverpoolda ko'p bolali oilada tug'ilgan. 8 yoshgacha u Nazaretda o'sgan. Bu yerda esa unga rohibalar tarbiya bergan, ammo unga hech bir rohiba odam yeyishni o'rgatganini tan olmadi. Robert 1969-yildan boshlab politsiya mahkamasiga ziyoratni boshladi. Uning ilk qilmishlari faqat odamlar hayotiga tahdid va ayollarni zo'rlash bo'lgan. Keyinchalik bu harakatlar odamxo'rlikka aylangan. Uning ilk qurboni 1973-yilda ruhiy kasal Jon Farrell bo'lgan. U oldiniga uni o'ldirib, kallasini
o'zi yotgan to'shak tagida saqlagan. Bu voqea Broadmoor ruhiy kasalliklar shifoxonasida sodir bo'lgan. Shundan keyin Robert Motsley'ni shu kasalxonaning yopiq, aniqrog'i eng og'ir kasallar saqlanadigan kamerasiga o'tkazishgan. Biroq odamxo'r Motsley'ga bu ham ta'sir qilmagan. U yana bir ruhiy kasal Jon Chizman bilan birgalikda shu yerdan bir o'spirin bevonni garovga olib, uni o'ldirib, keyin har safarga qilmishini, ya'ni odamxo'rlikni takrorlagan. Keyin esa yana shu yopiq kameradagi yana bir bemor Darvudda avvalgi jirkanch ishini qo'llaydi. Bu esa odamxo'r Robert Jon Motsley'ni Angliyaning eng og'ir qamoqxonalaridan biri Wakefield'ning eng pastki bo'limiga alohida kamerasiga ko'chirilishi bilan yakunlanadi. 2000-yil odamxo'r Robert Jon Motsley Londonning Times gazetasiga yordam so'rab murojaat qiladi. Murojaatida u necha yildan beri yolg'izligini va unga klassik musiqa tinglash imkonini berishlarini so'rab iltimos qiladi. Bunga javoban Angliya hukumati e'tibor bering, uning kamerasini maxsus shishadan qoplab, musiqa tinglash imkoniyatini umuman rad etadi. 2008-yilda dunyoga mashhur Beatles guruhining yetishib chiqqan shahri Liverpoollik odamxo'r Robert Jon Motsley hech narsa iste'mol qila olmay qolgandan keyin olamdan o'tadi. Turfa olamni kuzating, hayratlanarli ma'lumotlar hali oldinda.